Bugün O'zbekistonning turizm salohiyati dünya davlatlari nigohida. Bugün O'zbekistonga 130 dan ortiq mamlakatdan delegatsiyalar tashrif buyurgan va navbatdagi xalqaro forum o'z startini oldi. Bugun Samarqanddagi Kongress Hall binosida xalqaro ta'lim forumi bo'lib o'tmoqda va unda 100 dan ortiq mamlakatdan ishtirokchilar qatnashdi. Ta'lim forumi O'zbekistonga qanday imkoniyatlarni yaratadi? Xorijliklar O'zbekistonning turizm va ta'lim faoliyati haqida, potensiali haqida qanday fikrda? Bugun chet elliklar bilan suhbatlashamiz va ularning O'zbekiston haqidagi fikrlarini o'rganamiz. Bunda yirik xalqaro tadbirning O'zbekistonda, ya'ni rivojlanib borayotgan yurtingizda o'tkazilayotgani bu haqiqatdan ham juda katta voqea. Bugun butun dunyodan turizm vakillari bugun O'zbekistonga tashrif buyurishgan va ular ijtimoiy media olami orqali yurtingizning turistik salohiyatini targ'ib qilishmoqda. Ta'kidlash joizki, O'zbekistonda transport koridorlari sohasi oxirgi vaqtlarda juda rivojlanmoqda. Men kecha Samarqand shahri bo'ylab sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'ldim va juda chiroyli joylarni ko'rdim. O'zbekiston turizmi dunyo mamlakatlari orasida salohiyatining yuqoriligi bilan borgan sari tanilib bormoqda. Biz Ukrainada qayta tiklash ishlarini allaqachon boshlab yuborganmiz. Fondlar tashkil qilish orqali Ukrainaning Rossiya vayron qilgan hududlarini qayta tiklash ishlarini olib bormoqdamiz. Bizning juda ham ko'plab milliy bog'larimiz, turistik maskanlarimiz va tarixiy obyektlarimiz urush natijasida vayronaga aylandi. Kakhovkada yuzlab ukrainlar halok bo'ldi. Muzeylar shunchaki yer bilan bitta bo'ldi. Ammo butun dunyo bizga yordam bermoqda va biz qayta tiklashni boshlaganmiz. Hozirda qayta tiklagan obyektlarimizga zarba berilgani yo'q baxtimizga. Aytishim mumkinki, insonlar hali hamon Ukrainaga iqtisodiyotimizni tiklashga yordam berish uchun sayohat qilishmoqda. G'arb mamlakatlari buning uchun vakansiyalar joriy qilishgan. Urush nafaqat bizning, balki butun insoniyatning muammosidir. Rossiya kuch bilan katta vayronagarchiliklarni uyushtirmoqda, ammo dunyo hamjamiyati bizga katta yordam bermoqda. Men bu konferensiyadan juda hayratdaman. Biz bugun Butunjahon turizm tashkilotining navbatdagi sessiyasi doirasida yurtingizga tashrif buyurdik. Bizga ushbu tadbir o'zining ko'p tomonlama kelishuvlari va uchrashuvlari bilan juda muhimdir. Ayniqsa Chili bilan aloqalar muhokamasi faol rivojlanmoqda. Turistik imkoniyatlarni rivojlantirish uchun juda ko'p potensial mavjud va bo'lishi ham kerak aslida.